Avvalambor ishtirok bilan tabriklayman. Nima bo'lgan taqdirda ham baribir O'zbekistonda yangi tarix yozdilaring. Ilk bor ishtirok etdi O'zbekiston olimpiya terma jamoasi. Biz muxlis sifatida omad yetishmadi deb aytdik-da. Aytingchi, siz jamoa ichidan muhitni bilgan holatda nima yetishmadi deb o'ylaysiz asosan? Avvalambor assalomu alaykum. Katta rahmat aytmoqchiman muxlislarimizga qo'llab-quvvatlab turgan stadiondan, televizor oldidan, yurtimizda qo'llab-quvvatlab turgan barcha muxlislarga kattakon rahmat. Biz his qilib turdik ularni qo'llab-quvvatlashini, internetda ham, masalan, turnirdan oldin yoki hozir stadionda ham, butun stadion O'zbekiston deb qo'llab-quvvatlab turdi. Rahmat aytmoqchiman. Bu turnir juda ham muhim turnir edi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rdik, juda ham ko'p kutdik bu turnirni. O'ylaymanki, bu turnirda bizga qaysidir joylarda omad, qaysidir joylarda tajriba yetishmadi. Bunaqa o'yinlarda bitta moment hamma narsani hal qilib qo'yadi. O'shaning uchun har doim 90 minut davomida konsentratsiyani yo'qotmay turish kerak. Va ko'pchilik sizni aytayotgandi, aynan olimpiadadan keyin o'sha klub borasida o'ylashni boshlaydi deyotgandi-da. Aytingchi, CSKA'da faoliyatingizni davom ettirasizmi yoki sizda boshqacha takliflar bormi? Ko'rib chiqyapsizmi? Hozir men bilmayman u haqida. Hozir men bor e'tiborim Zborniyga qaratilgan edi. Hozir endi o'yindan keyin CSKA jamoamga qaytaman va keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'rishni boshlayman. 4-chi kuni o'yin. O'shanga tayyorgarlik ko'raman. Men shartnomam bor. Hamma bilib turibdi. Hamma narsa o'z vaqtida bo'lgan yaxshi. Rahmat va oxirgi savol, 23 yoshdan katta futbolchilar jamoaga qay darajada iliq o'sha qo'shilib keta oldi deb o'ylaysiz? Yaxshi qo'shilib ketishdi. Ba'bir ular biz bilan ko'p bo'lishmagan. Chunki bir hafta 10 kunlik tayyorgarlik va ularga ham qiyin, ularni ham tushunsa bo'ladi, chunki boshqa sistemadagi futboldan bu yoqqa kelib sразу qo'shilib ketish ham qiyin, lekin ular harakat qilishdi. Ozgina ba'zi vaqt yetishmadi tayyorgarligiga ularga ham, chunki ba'zi qanchalik ko'proq komanda bilan birga bo'lsa, shu taktikalarga ham qo'shilib ketish osonroq kechadi. Hamma jonini berdi. Bu yerda hech kim masalan turnirga yutqizamiz yoki guruhda qolib ketamiz deb hech kim kelmaydi, chunki biz shuncha harakat qildik. Menimcha muxlislarimiz ham to'g'ri tushunishadi degan umiddaman. Biz tarix yaratdik. O'zbekiston futbolida kabi burilish qildik. Bundan oldin ham qo'llab-quvvatlab turishuvdi. Endi haqiqiy muxlislar bundan keyin ham qo'llab-quvvatlashadi degan umiddaman. Oldimizda endi keyingi maqsadlar shu jahon chempionatiga chiqish. Inshaalloh. Xudo xohlasa jahon chempionatiga chiqib ham yana tarixga kirmoqchimiz.